Bir ajoyib hikoya aytib beraman bo'lgan. Muhammad al-Munjid zamonaviy olimlardan hikoya qiladi. Fransiyada bo'lgan voqea. Bir ayol bor ekan, yosh 93 ga bor, 90 dan o'tgan, 93, 92, 93 yoshli ayol ekan. Juda keksayib qolgan, yolg'iz yashar ekan. Bir o'g'li bor ekan, u o'sha ularni o'zlarining odatlariga ko'ra onasini tashlab ketgan ekan. Onasiga beparvo, biz til bilan aytganda onasiga oq bo'lgan bola ekan. Hali kampirning bir qo'shnisi bor ekan, musulmon yigit. Har kuni baland qavatdan qo'lida yetalab olib tushib yo'llab qo'yar ekan, mashinasiga olib borib qo'yar ekan. Yana ko'rib qolsa kelayotganini chiqib darrov qo'lidan tutib uyga olib chiqib qo'yar ekan. Bir kuni kampir so'rabdiki, sen o'zi kimsan? Debdi, qo'shningizman. Birortasi menga seni xizmat qilganim uchun senga haq beradimi? Nega menga sen bunaqa xizmat qilyapsan? Yoyinki debdi, darrov xayoliga kelibdi-da, onada boladan umid qiladi. Ana bevafo o'g'lim bitamtasiga pul berib, shu onamga qarab tur deb ijara haqini bergan bo'lsa, o'shanga bu menga xizmat qilyaptimikan degan xayolda, yo ana bu o'g'lim seni yollaganmi debdi. Amerikada shunaqa shirkatlar bor ekan. Fozil qori aka rahmatli aytib bergandilar. Shunaqa shirkatlar bor ekanki, ota-onadan xabar olib turar ekan. O'g'il xabar olishga vaqti yo'q, toqati ham yo'q. Haligi firmaga pul o'tkazib qo'yadi. Kelishuv bo'ladi. Har haftada 2 marta telefon qilib xabar olib turasiz. Bozor ucharni qilib berasiz, falon doktor bo'ladi, bo'lmaydi. Mana bunisi bo'lsa buncha pul, bunisi bo'lsa buncha pul va hokazo. Orada shu telefon qilib qo'yish ham bor. 2 marta telefon qilib xabar olib turasiz. O'zi telefon qilmaydi. O'zi telefon qilib dada yaxshimisiz deyishga toqati yo'q. O'shunaqa nimalar bor, shirkatlar bor. Ana o'shunaqa shirkat orqali yollaganmikin seni deydi. Yigit aytdiki, yo'q. Birov senga buyurganmi menga xizmat qilishingniki buyurib senga haq bersa deydi. Ha, shundoq menga buyurgan va menga haq va'da qilgan deydi. Manzilga yetib qoldi, gap qolib ketdi. Xizmat yana davom etyapti. Yana bir kuni haligi kampir yana so'rab qoldi. Menga qara, sen tunov kuni menga birov menga tayinlagan, buyurdi menga senga xizmat qilishimni va menga ajr beradi deding-a? Ha, shundoq. Kim u? Kim dedi, so'rab qoldi. Musulmon yigit aytdiki, Alloh dedi. Kim? Alloh. Alloh menga mana shunday nochorlarga rahm qilishni, ularga yordam qilishni buyurgan va bunga ajr va'da qilgan. To'xta, menga Alloh haqida gapir dedi. Haligi yigit Alloh subhanahu va taolo haqida gapirib ketdi va Payg'ambar alayhissalatu vassalomni, islomni tanishtira ketdi. Ali kampir aytdiki, sen aytayotgan din agar sen aytgandek bo'lsa men musulmon bo'laman dedi. Qayerga borishimiz kerak? Ket, yur. Fransiyadagi islom markaziga borishdi. Islom markaziga borib, o'sha joyda musulmon bo'ldi. Asr namozidan keyin imomni topishdi. Musulmon bo'lib iymon keltirib uyga qaytdi. Uyga qaytib keldi-yu, yuragi sanchib og'irlashib qoldi va o'sha kuni vafot etdi. Vafot etgandan keyin o'g'li yetib ketdi. Keyin o'g'liga, bu onang musulmon bo'ldi. Endi biz musulmonlar qabriga, qabristoniga qo'yamiz buni desa, bo'lmasam onamni pulini to'lab qo'yinglar debdi. Desa, musulmon jamiyatlar u yerda juda inoq musulmon jamiyatlar bor. Darrov pul to'plashib haligi pulni berib, haligi ayolni musulmonlar qabristoniga dafn qilishdi. Rasul Akram alayhissalatu vassalom vaqtlarida xuddi shunga o'xshash holat bo'lgan. Bir kishi, "Ya Rasululloh, hozir musulmon bo'lib, siz bilan birga mana shu jangda ishtirok etsam, men jannatga kiramanmi?" deganda, ha deganlar. Ya'ni o'sha holatda-da. Va u odam mana o'sha jangda halok bo'lgan. Rasul Akram alayhissalom aytdilarki, bitta ham ibodat qilmasdan jannatni topib ketdi dedilar. Inson oxir nima bo'lishini bilmaydi. Haligi kampir musulmon bo'lib iymon bilan ketdi va Allohga cheksiz muhabbatga to'lgan qalb bilan ketdi. Keyin qiziqishibdi. Bu ayol nega bu ilohiy marhamatga sazovor bo'ldi deb qiziqishsa, u ayol hamshira ayol ekan va kasallarga o'ta mehribon ekan. Kasallarga o'ta rahm shafqat bilan qaragani uchun Alloh unga rahm qildi va unga iymonni nasib qildi va u musulmonlar qatorida musulmonlar qabristoniga dafn qilindi. Ana muhtaram azizlar, rahm shafqat insonga qanchalar ne'mat beradi. O'zingizcha qattiqqo'llik bilan bir narsalarga erishaman deysiz. Men hali ko'rsatib qo'yaman, hali men qilaman, bu qilaman. Yo'q. Siz qo'lingizda quvvat bo'lgan paytda sizdan quvvatli zot ustingizda turganini unutmang. Shafqat qiling. Shafqatli zot sizga shafqat qilishini kuting. Agar Alloh adolatiga olsa hech kim omon qolmaydi. Kim toza? Hammamizning gunohimiz bor, kamchiligimiz bor. Bandalarga shafqat qilish kerak.